Men senga ishla dedim. Yo'qol. Kechirasiz. Sizni ishingizga burnimni tiqqim kelmayapti. Ammo bu ishni boshqa qilmasangiz minnatdor bo'lardim. U bilan nima ish qilganingga tupurdim. Sen uni vaqtini olding. Uni vaqti esa meni pullarim degani. Sen uni bu yerda 20 daqiqadan beri ushlab turibsan. Hozir 20 daqiqa qancha turishini bilasanmi? Yo'q. 500 frank. Yo'q. 500 uni vaqtiga, 500 esa menikiga. Qo'li ochiq xaridor. Lupo, Lupo, balki ketarmiz, a? Lupo!